biz afg'on vatandoshlarining pokistondan o'z boshimchalik bilan chiqarib yuborilishi zo'ravonlik jumladan shafaqatsizlik o'z o'zboshimchalik hepsga olish molu mulk va shaxsiy buyumlarni vayron qilish pul olish bilan amalga oshirilayotgani haqida aniq ma'lumotlarni qo'lga kiritdik bir kishi bizga mahalliy pulisning uyiga tungi amaliyot o'tkazishi xususidagi boshdan kechirganlarni gapirib berdi ular uylaridan naqd pul zargarlik buyumlari chorva mollar va boshqa narsalarni musodara qilgan pulis ularga qolgan narsalarni yig'ib terib o'sha kuni ertalabgacha uylarni tark etishlari uchun bir necha soatlik muhlat bergan ular ketayotganlarida bulduzar uylarni vayron qila boshlagan bu kishi o'zini nochor his qilib ko'zlari yoshga to'la bo'lgan holda qishloqni tark etishga majbur bo'lganini aytdi ayrim afg'onlarning pokistonda o'zboshimchalik bilan ipsga olingani va tutqunda saqlanayotgani haqida ham ma'lumot olganmiz